O'rtoqlar, endi navbat soqoq somsaga. Уже navbatga yeb bo'luvdim. Sizlarga olishdan chiqibdilar. Sizni pastmi? Siz chochinglar. Yarimdor olib kelmabdilarmi? Ochda qolganlarga o'xshaymiz. Onamiz orqamizda yo'q quylayotganga o'xshaydi. Tak choy ham ichmaganmanmi? Menga yo'q. Nodira opa, kartoshka uzatib. Zo'r ekan, a? Mana endi. Ha. Menga ko'p komment yozishadi. Qanaqa qilib Signal chalib o'tib ketdimi? Ko'rdingmi? ovqat yeyotganini videoga olsa bo'ladi. Telefonni qo'linglarga olasizlar, mana. Telefonni qo'linglarga olasizlar. Shunda kamerani o'zinglarga qaratib mundoq qo'yib, qarab ovqat yeysizlar. Oson olish videoga ovqat yeyotgan. Qilinglar. Maslahat. Bilmaydiganlar лайфхак deb ham. Zo'r, a? To'polmayapsizmi?